Bo'ldi, hammamiz. Hammaga salom, do'stlar. Men sizlar bilan Bunyod Minecraft. Bugun biz bu kanal qanaqa ochilganligi to'g'risida gaplashamiz. Короче, like bosib, kanalimizga obuna bo'linglar. Bugun ketdik. Birinchi bizlarda o'zim ochdim bu kanalni ham o'zim. Maniki emasda endi, do'stim deb ekanman. Kimga ochdim? Faqat ukam hozir video ololmaydi. Sababi uyaladi video olishga. Sal gapirolmaydi. Keyingi 1-2 yildan keyin gaplashishi mumkin bo'ladi. Shuning uchun, do'stlar, shunaqa bo'ldi. Bu yangi ochilgan kanal, albatta obuna bo'lishlarini talab qilib qolaman. Shuning uchun tez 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 obuna bo'linglar. Men Rezojonman aslida. Biroq ukamni kanaliga video olyapmiz, короче, hozir. Hammaga xayr, sizlar bilan men Bunyod Minecraft.